Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun 28ni remontini boshladik. Zapchastlarni olib keldik mana. Masalan, rossiyskiy. Yangi val olib keldik. Mana bu nimalar bilan. Valimiz Xitoy 1.200.000 so'mga tushdi. Mana yuvibdi nimalarni. Yangi valni. Yangi shatun olib keldik bunga. Yana nima zapchast olib keldik. Mana buradan yangi nabor olib keldik. Mana bu o'zini eski vali uzilgani. To'rtinchi nimadan ketgan do'stlar mana. Mana zapchastlarni olib keldik. $1.200.000 ga nimani olgan bo'lsa, bir 2 millionlarga zapchast olib keldik, ha, stop. Bu yog'i morgdan ham narsa olib keldik. 2 millionlarga zapchast olib keldik do'stlar. Mana bu uchun ham mazasi qochgan ekan. Ne olib keldik. Shunaqa gaplar do'stlar. Hozircha yig'ish boshladik.
Daraldan yaptım. Kubra'yı oldu. Oldu. Çatıldı. Yok bekliyorsun. Yok. Yavaş ya. Hadi tek geçelim. Shuni AdSense ketasizda. Nima aytasiz? AdSense kelib. O'sha platoy ishlagan joyga ketasiz, pulchaga degan shu ketasiz. Ammo keyin ana kerak 20 dollar tashlab berasiz. YouTube'chilar. Kanal ochgan. Siz sho'da shuni. Nima qilaymi dedi. Jamshidga ayting, kirgizib beradi. Bo'lmasa login parolni aytib beraman. Teknik? Hiç hangi teknik yapılamam? Kaysın?